Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun 25 ga 50 razmerdagi молочный цвет 3 sm penoplastik termotravertin mahsulotlarimizni Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga 60 kvadrat доставка qilib chiqarib yuboryapmiz. Yana qo'yasizlar a hozir? Xo'p, bitta olib berchi, Orifjon. Mahsulotlarimiz sifatiga kafolat beramiz. Qor, yomg'ir, issiq, sovuqda o'zini sifatini yo'qotmasligiga. Bu mahsulot o'rnatilgan fasadda, xudo xohlasa, qishda issiq, yozda salqin bo'lishiga kafolat beramiz. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, ekranda raqam qoldiramiz, qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, sifatli, chiroyli mahsulot yetkazib beramiz. Uyingizni fasadiga qilingan xarajatga achinmaysiz, yildan yilga o'zini qilingan xarajatini qoplab boradigan fasad bo'ladi. Xudo xohlasa, termotravertin mahsuloti kelajak fasadi bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.